Mr. Stark, you're bringing me so few piglets, less than the previous times, to make up for my losses. Why don't you offer them for free this time? The Chinese believe that greed is the bane of life, and an endless desire is the greatest sin. Don't bullshit me with Chinese cliches. So tell me, have you heard of Bartitsu? Of course. That's gymnastics in England. The Chinese teachings are warnings for the weak. For me, they lack imagination. What nonsense. I've had enough. Yo, buncha qop ketding. Mana ketyapman. Qani beri qol. Rahmat. Yo'l bering, kichik ustoz. O'sha yaramaslar zaiflarni haqorat qilgani uchun kaltakka loyiq. Men janjallarga ko'p aralashmayman. Ol. Yaxshi. Shirin ko'rinadi. Yoqimli ishtaha. Qani, buni ol. Sen esa bunu al. Kichik ustoz, 8 yil o'tsa ham sevimli taomlarimni unutmabsan. Albatta. Bu yerga nega kelding? Oyimga shifokor kerak. Nima, kasalmilar? Ha, qarichilik.
Ola qol. Kişi ustoz, bo'ldi, yetarli. Ziravorlarni yoqtirarding-ku axir. Qalampirni ovqat kamligi uchun qo'shardik. Hozir shart emas. Shunaqa-da? Voy, meni qizimni ko'rmadingizmi? Ismi Tsuha. Yo'q. Katta rahmat. Damaki. Damaki beraymi? Damaki. Damakilar bor. Bu yerda doim odam yo'qoladi. Hammasiga yordam bera olmaysan. Nima? Bu hech kimga qiziq emasmi? Kichik ustoz. Foshanga qaytmasang, meni hovlimda tunasang bo'ladi. Rostdanmi? 4 yil oldin do'stim menga ishini berdi. Endi o'z biznesim bor. Yigitlarim ham ko'p. Men bilan qolib, bahor bayramini o'tkazib. Yaxshi. Mayli. Kelishdikmi? Kelishdik. Albatta. Qani? Oldik. Oldik. Tamaki. Voy, ko'zingizga qarang, qo'yib yuboring. Ahmoq. Come on. What are you doing? Let me go. Come on. What's wrong? Nima qilganingiz? Qani siz, uyga ketaylik. Qani siz, ketdik deyapman. Hoy. Yaxshilik porloq kelajak sari yetaklaydi. Yaxshi nom. Yaxshi. Lekin uni qaytadan bo'yab qo'yishim kerak. Yorqin kelajagimni xira qilib qo'ya olmayman-ku. To'g'ri. Seni hovlimda ko'rish men uchun katta sharaf. Qo'ng, keldingmi? Ehtiyot bo'l, shu balandda turibsan. Yaxshi. Aytgancha, kichik ustoz, katta sharaf deb to'g'ri aytdimmi? Ha, juda to'g'ri aytding. Yaxshi. Feng. Iya. Nega hali ham uxlamading? Sizni kutdim-da. Kichik ustoz, ketdik. Yur. Ehtiyot bo'lib chiq. Xo'p. Bu Feng. Ha. Hovling ajoyib ekan. Rahmat. Chan. Bu kichik ustoz Ipman. Kichik ustoz, bu Chan. Meni singlim. Oo. Sizlar gaplashib turinglar, men xonani tayyorlayman. Salom Ipman. Uni kichik ustoz de. Yo'q, unga quloq solma. Meni Ipman deyaver. Tanishganimdan xursandman, Chan. Chiqaver, xonang tayyor bo'ldi. Xo'p, hozir. Singlim, ertaga kichik ustoz ikkimiz senga dunyoni ko'rsatamiz. Juda siz. Galereya va bozorga tushishimiz mumkin. Yaxshi. Nima deysan, xonang yoqdimi? Ha, yaxshi. Hatto juda zo'r. Yeah, kapalik xonim-ku. Voy, nimalar qilyapsan? Hoy, uni yashirma. Uni muxlisi ekansan-da. Devor bo'sh turmasin dedim-da. Uni tanimayman. Bo'pti, kech bo'ldi. Ustoz uxlashi kerak. Ketdik. Ko'rishguncha. Xayrli tun, kichik ustoz. Bo'pti. Ipman, bizni qutqarib qolganing uchun rahmat. Arzimaydi. Meni uyaltirding. Nima qildi? Sakson yuan. Qimmat ekan. Xonim, aktrisa bo'lish niyatingiz bormi? Aktrisa? Ha. Biz film kompaniyasi uchun iqtidorlarni qidiryapmiz. Bu tashrif qog'ozimiz. Mana oling. Bo'sh bo'lganingizda albatta keling. Pul ham to'laymiz. Chan,
İpman. Gittik. Kalpağı acayip eken. Dostlarıyım mı? Ular yıldız izleş yaptı. Yıldız? Hı. Akem kayırdı. Muzkaymak. Muzkaymak hop geldim. Kanı olaylar. Bu küçük ustaz ya. Etkençe bu yerge kepalay hanım kele etken eken. Aktrisalar şunaqa mashhur bo'lishadi mi? Albatta. Juda katta pul ishlashadi. Kichik ustoz. Kapalak xonim keldilar. Kapalak xonim. Kapalak xonim keldi. Buni ushla. Hozir kelaman. Shoshma. Kapalak xonim. Kapalak xonim. Kapalak xonim. Kapalak xonim. Kapalak xonim. Iltimos dastxat bering. Kapalak xonim. Kapalak xonim. Men sizni muxlisingizman. Kapalak xonim. Sizga dastxat qo'yib bering. Kapalak xonim. Iltimos dastxat qo'yib bering. Even the yellow faces can be stars as well. Odamlar ikki turga bo'linadi. Qimmatli va arzon. Mana bizga qo'shilinglar. Mana bu tashrif qog'ozimiz. Biz sizlarni aktyor bo'lishingizga yordam beramiz. Sizlarni yulduz qilamiz. Keling, mana oling. Bizga qo'shiling. Xaridorlar nima deyshyapti? Mol bir haftada tayyor bo'lsin deyshdi. Kechirasizlar. Kichik ustoz. Kung fu da senga teng keladigani yo'q. Lekin shunday ham qiynalyapsan, a? Voy, bu gaping bilan meni tashlab ketmoqchimisan? U sizga bir emas, ikki kishini kuchini ishlatyapti. U bo'lmaganda nima qilardingiz, a? Xonim, unga quloq solmang. Yaxshi yigit. Rikshada ishlayotganga o'xshamas ekansiz. Albatta o'xshamaydi-da. Bilib qo'ying, sizni jang san'ati ustasi olib yuribdi. Jim bo'l, senga gapirayotganim yo'q. Ye, ana kep qopmiz. Yaxshi. Qani. Chin. Rahmat. Igicha, bu tashrif qog'ozim. Men ismim Muyxonim. Biror yordam kerak bo'lsa yonimga kelavering. Yordam beraman. Qani ko'raychi? Sen tegma. Yaxshi, men ipmanman. Xursandman. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Kichik ustoz, sezdingmi? Hozir omading keldi. Qo'lingda ishlaydigan odamga hazil qilyapsanmi? Hozir ko'rsatib qo'yaman. Men ham bir ikkita usullarni bilaman. Yot bo'l. Voy, qo'rqib ketdim. Qani ketdik, yura qol. Kichik ustoz, o'zi menga ham jang san'atini o'rgatishing kerak. Kichik ustoz. Ketdik. Kichik ustoz. Bu portdagilar britanlarga ishlashadi. Ular bilan o'chakishma. Oxiri yomon bo'ladi. Bo'ldi, yur. Ketdik. Kichik ustoz. Yor. Qo'yib yubor. Jim bo'l. Bo'ldi, qiling. Og'zingni yum. Shoshmanglar. Kimsan? Qo'yib yuboring dedim. Nega ular kishallangan? Yordam bering. Og'zingni yum. Bochar. Seni ishing bo'lmasin. Qani yo'qol. Tur o'rningdan. Hoy. Senga gapiryapman. O'zing tila ol. Yordam bering, yordam. Janoblyu. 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 Sizni qidirayotgandim. Ahmoqlik qilmang.
Kotibli sizni uyga eltib qo'yishimni buyurdi. Ketdik. Kimsan o'zi? Nima? Men Lyu oilasining bosh xizmatkoriman. Detektiv Lyu sizni kutyapti. Kichik xo'jayin, uyga yura qoling. Otang detektivmi? Nima? Ruxsatnoma olib yursinmi? Kichik ustoz, ketdik. Jim bol. Ketib qolmang. Qimirlama. Bizni qutqaring dedim. Jim bol. Og'zingni yum. Iltimos. Og'zingni yum. Ketib qolmang, janob. Yordam bering. Ularni qo'yib yuboring. Aks holda sizlarni qamoqqa tiqaman. Tez. Qo'y var. Yaramas. Rahmat sizga. Tashlang, qurolni tashlang. Qo'lingizni ko'taring. Kichik ustoz, ketdik. Detektivni o'g'li deng. Xo'sh. Bizda detektiv. Qayerda yashar ekan? Detektiv. Jim. Sen ayt. Detektiv. Labbay. Qorning qalay? Nima? Jangni tugatib, ovqatlanamiz. Tushunarli. Qizlar qutulishdi, ketdik. Yur. Olg'a. Seningcha politsiya bu haqda bilmaydimi? Nima demoqchi ekaningni bilib turibman. Axir. Sekin. Ehtiyot bo'l. Kimdir adolatsizlikka qarshi turishi kerak-ku. Gonkongning o'z qoidalari bor. Birovning ishiga burun suqmaslik kerak. Odamlar yo'qolib qolishiga jim qarab turaylikmi? Yovuzlik ildiz olishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Ha, bilaman. Baribir aralashmaslik kerak. Portning odamlari. Mayli, qo'y. Juda qaysarsan o'zi ham. Bu javobgarlikni o'z bo'ynimga olaman. Aralashgan kelmasa ketaver. Seni qanday qilib yolg'iz qo'yaman? Yur. Bir narsa ko'rsataman. Xo'sh, nima ekan?
Aytmayman, o'zing ko'rasiz. Janob Xu, ovqatlanib keting. Keyingi safar. Marhamat. Bu yoqqa. Qani, kichik ustoz, ketdik. Menga yetib ol. Yo'ldan qoch. G'irromlik qilyapsan. Ko'zingizga qarasangiz-chi? Wing Chun, ayollar jang san'ati deb sanalib kelingan. Lekin unga past nazar bilan qarab bo'lmaydi. Har biriga 10 puntdan. 6tasiga esa 60 punt. Ularni top. Bo'lmasa butun oilangni sotib yuboraman. Gaplarim tushunarlimi? Tushundingmi deyapman? Javob ber yaramas. Hoy! Hoy! Men birinchi, men birinchi. Tezroq bo'l. Gustos, hoş qalay. Ipman. Bahor bayramı muborak. Bahor bayramı muborak bo'lsin. Bahor bayramı muborak. Bahor bayramı muborak. Bahor bayramı muborak. Qachon ulgurdingiz? Bahor bayramı muborak bo'lsin. Chan, nega unga mato o'rab qo'yding? Bu Ipman qo'lini shikastlamasligi uchun. Voy ro. Men ham jang san'atini o'rganib ketdim. Hoy, Ipman, bizga ham Wing Chun'ni o'rgating. Ularga o'rgating. Bir nechta usul ko'rsating. Bir ikkita usullardan ko'rsating, iltimos. Diqqat qiling. Qanaqa Ipman, bizga o'rgating. Usul ko'rsating, iltimos. Diqqat bilan qarang. Qani, boshla. Bir nechta usul ko'rsat. Wing Chun, uchta yo'li mavjud. Suning Tao, Chan Qiu. Hoy, Liu Ji. Ofarin. Hoy, meni o'rgansammi-da? Zor bo'lardi. Qaraylar, yondi. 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 Shirguruch, shirguruchdan yeb oling. Menga. Qani, olinglar. Nasi kerak ya? Ovqatimga tegma. Chan, unga ko'p qayg'uryapsan. Sizdan ko'p ishladi-da? Men ko'proq. Yo'q. Hozir mendan ko'rasan. Qani, shoshmay tur. Yo'qa kel. Ipman, yordam ber. Hozir ta'ziringni beraman. Endi Ipman yordam bera olmaydi.
maqtasa arzigulik sho'rva bo'pti. Uni bergan Tangriga shukrlar bo'lsin. Qani olinglar. Janob Stark, biznesingizni juda xuniga olib boryapsiz. Odamlarni ochiq-oydin o'g'irlayapsiz. Bu ketishda himoya qila olmay qolamiz. Shu kungacha yaxshi ishlab keldingiz. Ishonamanki, bundan keyin ham yaxshi ishlaysiz. Qo'rqamanki, yangi superintendant sizni qo'llamaydi. Ya'ni siz Weston haqida gapiryapsiz. Shundaymi? Gongkong gubernatorining odamlarini yo'qolishi xavotirga solyapti. Berayotgan pullaringiz xarajatlarimizni umuman qoplamaydi. Superintendent Weston biznesingizni to'g'ri olib borishingizni xohlayapti. Uni juda yaxshi tushundim. Gapimni yetkazib qo'ying. Superintendentni o'ziga. O'zingizni bossing. Tinchlik farovonlik keltiradi. Qoyil qoldim. Bu yer juda chiroyli ekan. Bu yoqqa qarang. Qoshyan, bu yer senga yoqdimi? Ha. Itman, ichib oling. Rahmat. Senga ham mana. Sizga ham olib keldim. Rahmat. Bilasanmi, Bufen? Kundalik yumushlarga shunchalik ko'milib qolganmizki, yon atrofimizdagi go'zalliklarni ham ko'rmay qolyapmiz. Qadim zamonlardan ajdodlarimiz kamtarlikni saqlab, hayotdan zavq olishni o'rgatishgan. Ajdodlarimiz yangilikni qabul qilisha olmagan. Shuning uchun ham ajnabiylar yurtimizni egallashdi. Men oilam va do'stlarimni boqishni istayman xolos. Tinchlik bo'lsa bo'ldi. Kim egallashini esa qizig'i yo'q. Hammasi bir go'r. Shunaqa-da. Shunaqa. Ha, mayli. Bahor bayrami doim tozalashdan boshlanadi. Azizim, shogirding juda ajoyib ekanmi? Ishlamay ko'rsin-chi. Unga kungfuni o'rgatganman axir. Bo'ldi-da endi. Ip Man, ha, kel yordamlashib yubor. Hozir. Sekinroq, sekinroq, iltimos. Qattiq qilma, ehtiyot bo'l. Qo'l harakatlariga ogoh bo'l. Asosiysi o'ng qo'llar emas. His qilish qobiliyatini oshir. Sekinroq, sekinroq. Azizim, menga yordam bersang-chi? Hozir boraman, hozir. Ustoz, nega ulardan bunchalik qo'rqasiz? Buni hurmat deydilar. Nima desangiz shu. Gazeta oling. Rahmat. Iltimos, bir tanga bering. Mana oling. Katta rahmat. Rahmat sizga. Rahmat. Hoy, hamma bu yoqqa. Gazeta. Gazeta oling. Qaynoq yangiliklar. Gazeta. Fen,
Feng! Feng, yaşımısan? Orninden dur. Feng Ece! Feng Ece! Nima buldu? Ya! Shoei! Aralaşma! Bular bilan o'zim shug'ullanaman. Qoch. O'zingni qahramonman deb o'ylayapsanmi? Nima, boshing kerakmasmi? Senga necha marta aytaman-a, birovni ishiga aralashma. Men yordam bermoqchi edim. Ha, yordam bermoqchimish. Sendan yaxshi qop chiqadi. Qani tezroq uyga. Hali sen shoshmay tur. Nimalar bo'lyapti? Mushlashuv, mushlashuv. Yur, yur, yur. Mushlashuvni so'ri bo'lyapti. Mushlashuv bo'lyapti. Mushlashuv. Bas qilinglar. Bu rikşa haydovchisi emasmi? Men to'layman. Jim bo'l. Sizga nima kerak? Aka, qani turing. Yaxshimisiz? Nimalar bo'lyapti? Ularga pul kerak. Bu meni ishim. Ularning aloqasi yo'q. Qancha kerak sizlarga? Gapiring. 1000 pound. To'laysanmi? Nima? Hozirmi bu? Yo pulni ber. Yo o'lasan. Bu yigit Britan bokschisi. Bu ingliz Barti Sussidan foydalanyapti. Barti Su nima degani? Janob Barton Wright boks, judo va kurashni birlashtirgan jang san'ati. U Britaniyaning yuqori sinfi tomonidan tan olinadi. Ha. Jangga kirsin. Ketamiz. Ketamiz. Shoei. Shoei. Yordam bering. Yordam bering. Shoei. Yur. Oye, siz yaxshimisiz? Shoei, shifoxonaga olib boring. Shoei, sen yaqinlashma.
Mana seni adolating nimalarga olib keladi. Xo'sh. Ko'rdingmi? Ipman. Shumi seni adolating? Shuni xohlaganmiding? Bufeng. O'zim boshladim, o'zim yakunlayman. Qanday? Nima ham qila olarding? Anu, shu yerda ekan. Feng! Gapini eshit. Singling, u xavf ostida. Stop crying! Yana bittasi o'ldi. Lyu, Lyu! Yosh riksha haydovchisini eslaysanmi? Zo'r shov-shuv bo'ldi. Yangilik tarqashiga yo'l qo'ymang. Tezkor yangiliklar. Vichum ustasi britaniyalik bokschini mag'lub qildi. Bu yerda hammasi emas. Qo'ldan kelgancha olib keldim. Yo'limdan qoch! Singlimni qo'yib yuboringlar. Eshitishimcha yaxshi jangchi ekansan. Biznesingni men buzdim. Singlisini qo'yib yubor. Evaziga meni ol. Xo'p. Yoki u, yoki singling. Thank you.
Shoshma. Xitoyliklarga Britan Bartitsusini ko'rsatib qo'yish vaqti keldi. Uch kundan so'ng musobaqa. G'olib bo'lsang, uni qo'yib yuboraman. Janni qutqaramiz. Qanday qilib? G'olib bo'lamiz. Rahmat ustoz. Bo'l. Muzla qoldi. Oyingni kutib qolgandir. Ularga hammasini aytaver. Men do'stlarimizga dori-darmon olaman. Xo'p. Iltimos, hisobni bering. Bufey. Bu dori uchun. Ko'rishguncha. Tan olaman. Bu bizning aybimiz edi. So'z beraman. Pullaringizni qaytaraman. Lekin iltimos, bizni qo'yib yuboring. Yig'ib qo'ygan pulim bor. Yetmasligi mumkin. Lekin o'z biznesim bor. Hammasini qaytaraman. O'tinaman. Qo'y yuboring. Yeter. Hozir gap pulda emas. O'zini bilish haqiqiy bilimdir. Nimani xohlayotganimni bilasan. Yaxshi. Lekin bir sharti bor. Ipmanni ham
qo'yib yuborasiz. Janob Stark, bu jang nimaga kerak o'zi? Ko'pchilik Britan Bartitsusini Xitoy Vinchunidan pastroq deb baholaydi. Men ularga kim kuchliroq ekanini ko'rsatib qo'ymoqchiman. Ustoz, mana bunga qarang. Vinchun Britan Bartitsusiga qarshi kameralarga hushyor bo'lib, har bir soniyani suratga oling. Chunki shunday tez g'olib bo'lamanki, ulgurmay ham qolasiz. Vinchun Bartitsusiga qarshi? Yangiliklar, yangiliklar! Vinchun Bartitsusiga qarshi yangiliklar! Gazeta oling. Mana Vinchun Bartitsusiga qarshi da qiziq jang bo'lsa kerak, ha? Bo'lganda zo'r bo'ladi. Bor ko'rish kerak. Ko'ramiz albatta. Britan Bartitsusi va Vinchun o'rtasidagi musobaqaga xush kelibsizlar. Bu musobaqa do'stona o'tkazilmoqda. Britan Bartitsusi va Vinchun o'rtasidagi musobaqaga xush kelibsizlar. Bu musobaqa do'stona o'tkazilmoqda. Kim ringdan chiqib ketsa yoki 3 marotaba yerga ursa mag'lub bo'ladi. Agar ko'zing yetmasa taslim bo'la qol. Jangni qutqarishning boshqa yo'lini topamiz. Udalayman. Jang davomida jangchi shikastlanishi va hatto o'lishi ham mumkin. Buning uchun hech kim javobgarlikni bo'yniga olmaydi. Jang davomida jangchi shikastlanishi va hatto o'lishi ham mumkin. Buning uchun hech kim javobgarlikni bo'yniga olmaydi. Britan Bartitsusi va Vinchun o'rtasidagi musobaqa hozir boshlanadi. Olg'a! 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 Xush kelman. Olg'a! Xush kelmay. Olg'a berib qo'y. Olg'a Ipman. Xush kelman. Ipman. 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 Bartitsu. Ha! Mag'lub bo'lasan. Bo'sh kelma. Olg'a. Senga bo'sh kelma, Ipman. Bo'sh kelma. O'zingni ko'rsatib qo'y. Vinchun, Ipman. Bir gap bor. Qoyil! Zo'r bo'lg'a! Barakalla! Yaxshilab o'rnashib oling. Ustozim, nima bo'ldi? Senga nima bo'ldi? Nimadir g'alati?
Nimalar bo'lyapti? Nimadir bo'lganga o'xshaydi. Ha! Bravo! Yasha! Ustoz, o'rningizdan turing. Ustoz Ipman. Tura qol. O'rningizdan turing. Iltimos, o'rningizdan turing. O'rningdan tur. Kichik ustoz. Ustoz, o'rningizdan turing. O'rningdan tur. O'rningizdan turing. Ustoz, iltimos, o'rningizdan turing. O'rningdan tur. Ustoz. Tur, tur. O'rningdan tur, Ipman. O'rningdan tur, Ipman. O'rningdan tur. Bora qolish. Ha! Bosh kelma. Bartitsu. Senga ishonamiz, Ipman. Ha! Yo'q. Kerakmas. Ustoz. Ha! Mana bu jasorat. Shunda. Mana buni jasorat desa bo'ladi. Qani olg'a. Olg'a, Ipman. Barakalla, Ipman. Bosh kelma, o'rningdan tur. Buni oldi. Mana yetib keldik. Janob, biz taslim bo'lamiz. Ularni to'xtating. Taslim bo'lamiz. O'rningdan tur, o'rningdan tur, Ipman. O'rningdan tur. Ipman, tur. Bosh kelma. Ipman. O'rningdan tur, yetib bor. O'rningni och. Kichik ustoz. Kichik ustoz. Biz taslim bo'lamiz, jangni to'xtating. Kichik ustoz. O'rningdan tur. Tura qol, to'xtamasin. Qani bo'l, Ipman. O'rningdan tur. Ipman, tur. Ustoz. Tursang-chi. Kichik ustoz. Salom, Ipman. Biz jonni qutqaramiz. Ipman, yordam bersangiz-chi. Bu meni aybim. Hammasiga men aybdorman. Kichik ustoz. Uchinchisini urmadi. Iltimos, kerakmas. Bu jangni davom ettiradi. O'rnitirmoqchi. O'rnidan turyapti. Bu jangni davom ettiradi. O'rnitirmoqchi. Qoyil. Qoyil. Mana, Ibrohim ustoz. Ipman o'rnida turdi. Ipman. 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 Qoyil. Ipman. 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 Mana shunday. Ipman. Bo'la qol. Barakalla. Ha! O'ldir uni. Yasha. Yasha bo'l. Qoyil. Qoyil. Ipman. Yasha. Biz sizga ishonamiz. Ipman olg'a. Barakalla. Qo'llaringga emas, harakatga ergash. Ko'zlaringga emas, aqlingga tayan. Yeah!
yaxşı. İpman, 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 Biz g'olib bo'ldik. Ha, g'olib bo'ldik. G'olibmiz. Bufek. Bufek. Kaçıylar! Yoldan kaçın dedim! Nimalar bo'lyapti? Yong'in mı? Kaçıylar! Hay! Shoshmang! To'xtang! Bufeng, İpman. Bufeng, İpman. Ustas, Bufeng qayerda? Qachinglar, yo'ldan qaching. Qaching dedim. Kim ekan? Ular shu yerda. Qachinglar dedim. Ketyoting. Bu odamni ko'rdingizmi? Yo'q. Qidiring. Qani, hamma qidirsin. Qani ketyoting. Bo'ling. Hamma qidirsin. Tezroq bo'ling. Nima bo'ldi? Ortimdan. Ketdik. Yaqqa! Tezroq! Qani ortidan! Bo'ling! Ular qochyapti! Tezroq! Ustoz. Hammasi meni deb bo'ldimi? Agar adolatsizlikka qarshi kurasha olmaganimizda, dunyo umidsizlikka to'lib ketgan bo'lardi. Sen yoki adolat o'rnatishing, yoki undan voz kechishing mumkin. Voz kechish oson. Tiklash esa doimo tovon talab qiladi. Xitoy konfusi faqatgina jang emas. U Xitoy xalqining donoligi va ruhiyatini olib kiradi. Agar adolat istasang, sabr qilish va imkoniyatlarni tuta olishing darkor. Bundan tashqari, donolik va zukkolik kerak.
Rikşaçılar hovlisidagi sirli portlash. Aziz ustozimga, bo'lgan ishlarning barchasida men aybdorman. Men kalta o'yladim. Axir aytgandingiz-ku, adolat istagan odam dono va zukko bo'lishi kerak. Ustoz, men sizni so'zlaringiz bilan qolganlarni qutqarishga qaror qildim. Mendan xavotir olmang. Haqiqiy jangchi dono va jasoratli bo'lishi kerak. Faqat shu bilan uning ruhi abadiy yashashi mumkin. Hurmat bilan, Itman. Liu xonim, men Itmanman. Ha. Barchamiz xitoylikmiz. Sizga yomonlik tilamayman. Menga qarshi chiqishga jur'at qilgan birinchi xitoyliksan. Oxirgisi ham sen bo'lasan.
İpman! Kımırlama. Nega turib qolding? Harakat qil. Qani bo'l. Bo'l. Odamlarimiz qutqarildi. Jinoiy to'da qo'lga olindi. Lyu xonim, bu men, Ipmanman. Ipman barakalla, shunday davom et. Kımırla. Sizga ishonsa bo'ladi deb o'ylayman. Britanlar bizni odamlarimizni B-dokida sotishyapti. Uch oyni britanlar boshqarardi. Ha. Oson ish emas. Ha, bilaman. So'nggi yangiliklar. Bu haqda gazetalarda yozishmaydi. Shuning uchun sizni yordamingizga umid qilyapman. Bizga ozodlikni qaytaring. Ozodlik! Barcha insonlar teng huquqli. Bizga ozodlikni qaytaring. Ozodlik! Zo'ravonlik yo'q bo'lsin. Zulmga qarshimiz. Gemonizmga qarshimiz. Barcha insonlar teng huquqli. Bizga ozodlikni qaytaring. Biz doklarni yaxshilab tekshirib, sizlarga faqat haqiqatni qaytaramiz. Politsiya odam savdosi ishini tergov qilmoqda. Rikshachilar hovlisidagi yong'in. Ustoz, bu yoqqa. Odamlar kutib qolishdi. Ustoz, bog'ichni o'zingiz kesib bering. Yaxshi. Chan, oyi, yuringlar. Qani, hamma chetga o'tsin. Qochinglar. Bog'ichni kesadigan vaqt keldi. Bu yoqqa, ustoz, bu yoqqa. Keling. Qani. Ajoyib. Qoyil. Qoyil. Diqqat. Lyu xonim. Ha. Do'kka shuncha odamni qanday qilib olib keldingiz? Ha. U yerda kapalak xonim borligini aytdim. Nima?